Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa ryukzakchamiz. Bu ham rosa chiroyli, качество si zo'r. Mana oldi knopkali, bemalol ochiladi. Ham bu замочка lari ham bemalol ochiladi. Mana ichi ham глубокий. Mana bunisini ham ko'ring. Bu ham глубокий, bu tarafda ham замочка li карман chasi bor. Mana bunaqa orqasida ham замочка si bor. Mana bu ham глубокий. Bemalol nima qilishingiz mumkin, xarid qilishingiz mumkin. Bog'lari ham регулировка qilinadi. Judayam yaxshi, качество si zo'r. Качество si zo'r. Uyda savdo qilyapman, kelib xarid qilaverasizlar. Mana bu joyi ham замок i judayam yaxshi, прочный. Mana bu knopkali bu tarafi mana. Bemalol knopkachasi yopiladi. Mana bu oldi ham, oldidagi nima карман chasida faqat ruchkalar solishingiz mumkin bu tarafiga. Bu tarafiga ruchkalar solinadi. Ruchkami, kalitni solib qo'ysangiz bo'ladi. Но качество zo'r. Uyda savdo qilyapman, kelib xarid qiling. Bu kichkinagina, judayam chiroyli, ham модный ichida. Rosa chiroyli. Bu темно-серый, qora bo'lib ko'rinyapti. Qora-yu, qora серый yozuvlar qilingan. Темно-серый yozuvlar qilingan, qora rangda aytmoqchilik. Yozuvlari темно-серый qilingan. Rosa chiroyli. Kelinglar, kutib qolaman sizlarni. Качество zo'r. Hurmatli xaridorlar, yaqinlarim, mana bunaqa rosayam chiroyli ryukzakchamiz. Bu замочка lari judayam ko'p, ham mana bunaqa nima брелок chalari bor, osilchoqlari chiroyli qilingan, прочный замок lar, oldida ham hammasi карман li. Карман lari mana orqasida ham bor карман cha, oldida bor, ichlarida bor, rosayam ko'p cho'ntakli ryukzakchamiz. Judayam kichkina, shiringina ryukzakchamiz. Kelib xarid qiling. Bitta ekzemplyar.